Allohni endi farishtalarga aytadigan gapini eshiting. Alloh aytarkan: "Fa ushhidukum fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Subhanalloh. Ey farishtalar, sizlarni guvoh qilib aytamanki, mana shu bandalarini gunohini kechirdim deyarkan Alloh taolo. Subhanalloh. Alloh va'da berdi, azizlar. Farishtalarni guvoh qilib. Shunchalik gunohkor bo'lsak ham, qalbimiz qorayib ketgan bo'lsa ham, qancha qancha gunohlarni qilgan bo'lsak ham, Allohga qancha isyon keltirgan bo'lsak ham, Rasulullohga qancha behurmatlik qilgan bo'lsak ham, qalbimiz qorayib ketganidan dunyodan boshqa narsani o'ylamay qo'yilgan bo'lsak ham, bugun Alloh farishtalarni bizga guvoh qilib kechirdim deyapti. Alloh kechirdim deyapti, azizlar. Endi bu imkoniyatni qo'ldan bermaslik kerak. Bugun biz hamma gunohdan qutulish va'dasini olib turibmiz.